Dasturimiz davom etadi. So'nggi paytlarda avtohalokatlardan jabrlanayotganlar soni kundan-kunga oshib borayotganligi haqida ko'p gapiryapmiz. Ammo afsuski, raqamlar o'sishda davom etyapti. Birgina misol, Samarqand viloyatida 2021-yilning 6 oy davomida avtohalokatlar 121-taga ko'paygan. Achinarlisi, o'lim bilan bog'liq holat o'tgan yilning mos davriga nisbatan 23-taga oshgan. Bunda faqat avtomobil haydovchilari emas, balki piyodalar ham yo'l harakat qoidalariga rioya qilmagan. Piyodalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olish maqsadida Samarqandda reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Samarqand shahar ko'chalari bo'ylab o'tkazilayotgan reydlarda eng ko'p qoidabuzarliklarni piyodalar sodir etayotganligi aniqlandi. Unda yo'llarda piyodalar qo'l telefondan foydalanib o'tayotgan holatlari ko'p uchradi. Afsuski, reyd tadbirlari davomida ayrim fuqarolar o'z xatolarini tan olmaslikka ham urinishmoqda. Yo'l patrul xizmati inspektori Ro'ziqulovman. Yaxshimisiz? Siz yo'l harakat qoidasining 19-bandi, ya'ni piyodalar o'tish yo'lagidan uyali aloqa vositasidan foydalanib o'tyapsiz. Bu mumkin emas. Xo'p, aka, men yashilda o'tyapman. Hurmatli fuqaro. Xo'p. Yashil bo'lgan taqdirda ham. Xo'p. Yo'l harakatini 19-bandiga yozilgan. Piyodalar o'tish yo'lagidan telefondan foydalanib o'tmaysiz. Telefonni tushirasiz. Endi? Telefonni tushirasiz, yo'ldan o'tasiz, keyin yana telefonda gaplashishda davom etasiz. Qanday tushundingiz? Bu yerda yaxshi tushundim, bu yerda. To'g'ri, beayb parvardigor, ammo xatolar ham ijtimoiy ta'siri va funksiyasiga qarab yengil yoki og'ir deya tavsiflanadi. Yo'llarda sodir etilayotgan xatolarni kuzatib, bu xatolarni o'ylab o'tirmasdan og'ir deya baholash mumkin. Sababi u inson taqdiri bilan bog'liq. To'g'ridan to'g'ri piyodalar o'tish yo'lagida telefondan foydalanib yo'l harakati qoidalarini 19-bandini buzib o'tyapsiz-da. Nima sababdan ushbu qoida buzarlikni buzib harakatlanyapsiz? Nima ku? Svetofor bor-ku? Yo, svetoforga biz e'tiroz qilganimiz yo'q. Piyodalar o'tish yo'lagidan o'tayotgan vaqtida quloqchindan, telefondan, kitob nashrlaridan foydalanish mumkin emas-da. Sizni chalg'itadi-da bu, hurmatli fuqaro. Kechirasiz. Men bilmasdim buni. Kechirasiz. O'zingizni hayotingizga befarq bo'lmang. Siz yo'l harakat qoidasining 19-bandi, ya'ni piyodalar o'tish yo'lagidan uyali aloqa vositasidan foydalanib kelyapsiz, hurmatli fuqaro. Sizga elektron tarzda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. Dunyoda har yili minglab insonlar yo'l transport hodisasi oqibatida halok bo'ladi. Bunda ularning qancha-qanchasi nogiron bo'lib qoladi. Ularning ortidagi oila a'zolari, yaqinlarining esa chekkan aziyatlarini so'z bilan ifodalash qiyin. Inson yashashidan maqsad ham sog'-salomat bo'lish hamda o'z maqsad va istaklariga yetishish desak yanglishmaymiz. Yo'llarda o'zingizni asrang. Hazibek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar.